Tilingni g'ibatdan saqlasang deydi. Tilingni to'qmoqdan saqlasang. Ko'zingni nomahramga qaratishdan saqlasang. Quloqing bilan mazza bemazza birovni ustidan kulgan, birovni g'ibatini eshitmasang deydi. Seni bosh va bosh a'zolaringga ichiga olgan hayo mana shunda turadilar. Qorin va qorin o'z ichiga olgan a'zolarni saqlashlik Xudodan haqiqiy hayo qilishdilar. Bu a'zolarga jinsiy a'zo ham kirar ekan. Bu gapdan kelib chiqadiki, bugun kim bilan ko'rsa, kecha narigini tagida yotgan, avval kuni anuni tagida yotgan poxsha bilan nafsini qondirayotganlar hayosiz insonlarni 5-chi toifasiga kiradi. Xudodan hayo qilmaydi, odamlardan uyaladi, bilib qolishidan, ko'rib qolishidan gapsi, lekin Allohdan hayo qilmaydi. Eng hayosiz ifloslar mana shular. İçiyetken, çekiyetken, haramdan parhez kımagallar, hayasızlarını altıncısı da türedi. Tarazıdan uriyetken, sütkorlar, parakorlar, bravını malınadan korkmayetken muttehemler, hayasızlarını yettincisi kısaflanadı. Malge talukluyum. Ota onani qariyalar uyiga olib borib qo'ygan yo ota onaga bee'tibor qo'rqib tashlab qo'yganlar hayosizlarni 8-chi. Chunki Alloh taolo bitta oyatda o'rtada to'chka bilan ajratmasdan va Abdulloh va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana bitta oyatda keltiryapti. Allohga ibodat qil, Allohga hech narsani shirk keltirma va ota onangga yaxshilik qil deyapti. 3-ta shart. Ibodati bor. Allohga shirk keltirmaydi, lekin ota-onani qariyalar uyiga olib borib qo'ygan yo ota-onaga beparvo, xor bo'lib yotibdi. Bir til uni qilgan ibodat. Tengdoshlariga o'xshab qo'yib yurib, ayajon deb kelib gapirishini xohlayman. Iltimoslardan. Yordam beringlar. Yarim yo'lda qolib ketmay, musofir yurtda qaytaman. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Yordamingizni ayamanglar. Ertadan boshdagi tomirlari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli-kuchli jarohatlar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha Men katta yigit bo'lib Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, uyam yordam beradi. Inshaalloh shukrlarga yetkazsa.